Ассалому алейкум. Мынакей, карачы, Талай менен Алтын үйгө мына эттерди алып келип, фарштарды Эрнес оозачар кылып берип коеюн деп. Мынча көп алып алгансыңар, Талай? Үч түрлүү. Ой, мына уйдун этинен, мынау фарш, Фарш. Наркы тооктун эти. Ушунча көп аласыңар муну? Сен баарын каалаганыңды же дедик да. Мунун баарын качан жеп бүтөбүз, э? Тандап жейсиң. Мынакей, Талай менен Алтынбек, мынауын кара, шашлыктериң күйүп кетпесин. Мынакей, мына огородду агеттин алып койдум өзүм. Өткөндө чабып, тебип, 4-5 күн тептим эле, 4-5 күн мурун. Кечээ алып койдум ушуну. Жакшынакай алыпсың, а? Нормально элеби? Дыйкан чыга тургандай менден? Алтын деле ушундай эле алат эле да. А, ушундай эле алат беле Алтын деле? Зор алыпсың. Мынакей. Чатка алыпсың. Бүгүн Алтынга алып бер деп, буга дагы чайга түшүп тургучу өзүң алып койгон. Оозачарга экөөң алып келипсиңер да мына эттерди, а? Ой, молодец. Талай бүгүн жакшы иш кылган. Бүгүн орозо тутуп атасың деп, Эрнис деп. Бүгүн кайсы күн число? Паркка чакырсам болбодуң, үйгө дагы кылып жейчү деп. Число канча? 18де. 18-мартпы? Вторник. Ой, мынакей. Менин кызым бияктан даярдап жеп, мынакей, эме алып атат. Ой. Таза кечетини сен албадым дейбиз да. Бүтөйүн деп. Ийнени уштап.